Kök tatlarning şahi bo'lgan palakda mında o'xshagan sovuq say qilishni o'rganib oling. Itsul intayin oddiy birlik ko'singiz o'rganib olaysiz, ta'mi gap ketmaydi. Buni qanday qaddimki qinamiz birlik o'rganaylik. Avval inchik pintozni qaynoq suv silib yumishtirib olamiz. Palakning yiltizdan kesib, o'ttirdan ishqa qilib olamiz. Har kun shunga o'xshash qulay yem yeyishlik bo'lgan taomlarni etishni o'rgatyapman. Inkas rayini g'aksiz gullaringlarni avatib, meni rag'batlantirishni unutib qolmanglar. Qo'llig'ingizga rahmat. Palakni qaynoq suv silib 5 sekund turg'izib elib olamiz. Diqqat qilinglar, bek uzun turg'izib o'tmaymiz. Palakning rangi o'zgarib ketmaslik uchun darhol sovuq suv silib chaqib olamiz. Mushunga o'xshash oil taomlardan 60 xil dars tayyorladim. Cho'ng taqsiliq qo'rma, har xil taom, pishiruq, ichimlik, murabba. Bozorlik sovuq say darskimizni 10 qo'y bilan o'rganaysiz. Dars tizimlatmoqchi bo'lsangiz, Undidar Nazik 7733 ekran studi numeri shu. Hamda bulan cho'ngroq bir qachiq silib, so'ng piyoz, samsaq, shomilan silib, maydan bir jumush qizitib ustiga qo'yib olamiz. Ajoyib mizlik puroq chiqadi. Liangsaydi kompost bo'lmaydigan achchiq suv, shuncha qo'yib, azroq suv qo'yib, cho'ng stamning sovuq say tetitqisidan bir bo'loq silib etamiz. Cho'ng stamning cho'ngligi bo'lmish oilda sovuq say assam ta'mini, rangini yaxshi chiqaramayotman degan xonim qizlarimiz bir ish iltib sinab yiqqanlar ta'mi gap ketmaydi, ajoyib o'xshaydi. Palak jigarning xizmatini yaxshilab qolmasdan uyqu sifatingizni yuqori ko'tardi. Teringizni chingitib, chiroyingizni nurlantirdi. O'rganib oldingizmi? Qinamiz siz mitib sinab yiqqan.